atamni eslep. O şundaq er idi ata degidek. Her kimning oldida g'ururlangudek. Vaqitsiz ayrilib ketdi aradan, bo'lmagan mehriga teqiqqangudek. Seğindim mehringni, seğindim qavat. Sen iding beshimga toju taxt davlat. Rozi idim dunyoni pido aylasam, quyoshdak chehringni ko'rishga bir rat. Sen hayot g'imim yo'q, yashab keptiman. Mushundaq o'tidi hayot debdiman. Aqlimni bilganda dedim ochiq. Qanati qayrilgan qush bo'lib qaptiman. Egilmas qaddingdan lal idi qarg'ay. Quyoshdek mehringning misoli talay. Ilim pan beg'ida bir bog'van eding. Ter to'kding tinimsiz, charchimay, harmay. Ajrimda yetishgan minglab yurakda. Köklaydi ruhin tümen jilqish yoz. Umiding yaqinda ochidi chechak. Ayligin shadiman, jannatda parvoz. Qadrlik ata, siz men uchun samoda chaqnagan eng parlaq yulduz. Bütün ömrümde sizga o'xshash kuchli bir inson bo'lishga intildim. Biroq siz arzulagan, papilab cho'nqigan erkak qizingizning qalbi talay qitim pari-pari bo'ldi. Hayot musabisining egiz-past davonlarida vatansizlik, g'eriblikning bo'ron chapqinlarida halokat girdoviga ishtirildim. Yiqildim, taldim, yig'ladim, ammo hech qachon voz kechmadim. Hem yanmadım. Siz gerçi yanımda bo'lmasingizmi, sizning ruhingizdan su ishgan ruhim tavlanib, xuddi yanımda turib, yiqilganimda qo'lingizni menga uzatib, balaligimda qizim. Siz o'g'il baldek botir ham kuchli bir qiz. Hech nimadan qo'rqmaysiz. Shunga men o'lib ketsam-mu, sizdan g'am qilmayman degan madadlaringiz meni yolg'iz qo'ymadi. Mehringiz bilan akiltib turib singdirgan ruhimdagi g'oliblik meni umiddan hech qachon tandirmadi. Ota-bobolarimning tiz bukmas qahramon ish izlari qorong'u dengizdagi mayokdek meni yo'rqlikqa boshladi. Kurash g'ayratim ata. Men vatandan ayrildim. Siz qadrdonim, anam mehribonimdan ayrildim. Lekin sizning manga bergan jasoratingizdan ayrilmadim. Hali ham quloq to'rimda. Siz manga qizim, odam keludi ketudi. Xuddi hayot shomi yinib o'shgandek. Biroq qalam izi mangu o'shmaydi degan edingiz. Ata, siz jahonda hammadan Uyg'ur bo'lmoq tas dedingiz. Ammo Uyg'ur bo'lib yashadingiz. Men ham Uyg'ur bo'lishning naqadar tasligini beshimdan o'tkazdim. Ham sizga o'xshash oxirgi tenig'imgacha Uyg'ur bo'lib yashashga atlandim. Sizning izingizdan qo'zg'aldim. Ishonamanki, el qo'zg'aladi. Ko'k sama cho'qim bir kuni biz uchun qayt suziladi. Va siz aytgandek turilib g'azabdan bilak bir kuni, o't bo'lib yonadi yurak bir kuni, ashidu amalga tilak bir kuni, demaymiz shu chaqda Uyg'ur bo'lmoq tas.